Salam balacanlar. Uzbek dil fanidan navbatdagi darsga tayyorsizmi? Bugun biz sizlar bilan darslikning 48-bitidagi 17-chi darsini o'rganamiz. Yangi mavzu undalmalarning yozilishi. Aziz balacanlar, bugungi darsda siz gapdagi undalmalarni topishni, tinish belgilaridan foydalanishni va to'g'ri qo'yishni matn mazmuni asosida rasm chizishni o'rganasiz. Endi o'quvchilar, o'zbek tili kitobining 48-betini oching. Diqqatingizni darslikda berilgan birinchi topshiriqqa qarating. Bu topshiriqni stop kadr usuli orqali bajaramiz. Birinchi mashq. O'qing, undalmalarni toping. Matnni o'qiyman, diqqat bilan eshiting. Yashna, ozod diyorim, o'zinsan mehribonim. Bolalar, siz kichkintoylarga mehribon bo'ling. Aziz o'quvchilar, hamma joyda tartib va odobni saqlang. O'quvchilar, daftarlaringizni oching, bugungi sanani yozing. Husnxatga rioya qilgan holda birinchi mashqni ko'chiring. Mashqning shartiga ko'ra gaplar orasidan undalmalarni toping. Ko'chiring, undalmalarning tagiga chizing. O'quvchilar, undalmani topishingizga oson bo'lishi uchun qoidani eslatib o'taman. So'zlovchining nutqi qaratilgan shaxsni yoki narsaning belgisini bildirgan so'z undalma deyiladi. Og'zaki nutqda undalma undosh ohangi bilan aytiladi. Yozuvda virgu yoki undov belgisi bilan ajratiladi. Navbat bilan keyingi topshiriqni bajaramiz. Diqqatingizni 3-chi mashqga qarating. 3-chi mashq, matnni o'qing. Matnni o'qiyman, diqqat bilan tinglang. Yoz bo'yi qishloqda dam oldim. Qishloqda yangi hayotni ko'rdim, o'rgandim. Odamlar u yerda katta boylik yaratar ekan. Dada, qishloqni jonimdan yaxshi ko'rib qoldim. O'quvchilar, sizlarga yana bir eslatib o'taman. Undalma gapning boshida, o'rtasida va oxirida kelishi mumkin. Matndan undalmalarni toping, gaplarni, undalmali gaplarni ko'chiring. Bajarayotgan har bir topshiriqni tugatib, rasmga tushirib ustozingizga yuborishni unutmang. Ma'lumot bilan keyingi topshiriqni bajaramiz. 4-chi mashq. Bilimingizni tekshiring. Aziz o'quvchilar, siz qishloqda yashaysiz. Qishloq haqidagi bilimingizni tekshirib ko'ramiz. Siz qishlog'ingiz haqidagi qanchalik bilimga egasiz? Ana shuni biz tekshiramiz. Savollar aylanasi usuli. Sizlarga hozir men savollar beraman. Shu savollarga siz javob berasiz. Birinchi savol. Siz qishloqda yashaysizmi? Ikkinchi savol. Siz yashayotgan qishloq nomi nima? Uchinchi savol. Qishloqni yoqtirasizmi? O'quvchilar, siz qishloqda yashayapsiz. Lekin shaharga borgansizmi? 5-chi savol. Kelajakda qishlog'ingiz qanday bo'lishi mumkin? 6-chi savol. Qishloq hayoti va odamlari sizga yoqadimi? 7-chi savol. Qishloq va shaharning farqini bilasizmi? O'quvchilar, siz mana shu berilgan savollarga javob bersangiz, o'z bilimingizni tekshirgan bo'lasiz. Endi o'quvchilar, uyga vazifani belgilab oling. 5-chi mashq, uyga vazifa. Tinish belgilaridan mosini qo'yib, sherni ko'chiring, undalmani topib, tagiga chizing. Darslikning 47-betida turibdi. Mana o'quvchilar, sizlarga ajratilgan vaqt ham nihoyasiga yetib bormoqda. Darsimizga qayta bog'lanamiz. Qayta bog'lanish, sharlar dastasi. Ko'rib turganingizdek, sizga 3 xil rangdagi sharlar berilgan. Siz yashil rangdagi shar rasmini chizib,
bugünkü dərsdən siz nəmə aldınız, ana şu haqqıda yazın. Qızıl rəngdəki şərini çizib, bugünkü dərsdən nəməni kütkən idiniz, ana şunu yazın. Sarıq rəngdəki şərini çizib, yanıya, bugünkü dərs nəmə haqqıda köpürək uyləşkə məcbur etkisiz nə, ana şu haqqıda yazın. Çizgən şərləriniz və yazgən fikirlərinizni rəsimgə çürüb, ustazınızga yubarın. Aziz okulçular, şunun bilen dersimiz öz nihayesine yetti. Hayır, sağ olun. İtibarınız için rahmet.